Ya selam aleyküm. Kulağıdım öz yetip gene anlaştım. Edelmatak üzatı üçe kuk gelmiş. Kızlar ve otbaza kalanız palonlarımız. Bugün sizlerge oda kalasa nasip olsa. Otancamlar hakkında yine videolar takla yapıs kuldan ki gençe like basıp patişke de tutarsızlar. Eğer kim gel ki otancamlar cihazlar gerek bulsa bana şu ekranda kurum duruyen telefon rakamlarına telefon kup Sayfullah ülkemiz bilen bağlanarsa. Mülcel, Samarkand şahar, Registan yakını da joylaşken. Ya selam aleyküm Sayfullah ülkem. Yaxşı mısınız? Rahmat yaşasın. Kanı nasıl bulsa bugün hem yine bir video taklayık. Otbaza kalanızı palonlar ge. Bir maslahat berip, naknavalar hakkında. Assalamu alaikum aziz YouTube kuzatı uçular. Bana bugün biz Samarkand şahardan ot ancomlar doğrusu video çıkaramız. Bizning manzil Samarkand şahar eski arak zavod çorak hastı joylaşken. Telefon rakamlar kodu 90'lik 224 02 67 telefon rakamlarına müracaat kılasılar. İctimai tarmoqda Telegram, WhatsApp şu rakamda bor. Kimge kerek bo'lsa, xohlasanglar Imo'dan, xohlasanglar Telegram'dan şu telefon rakamlarına müracaat kılinglar. Telegram'da eğer paylangan deb yozsangiz, gruppamız bor biz o'zimizni. Egarlar tashab turamiz rasmlari, videolarini. Eğer kimde kerek bo'lsa, Telegram'da gruppamızga qo'shilinglar. Mana bugün boshlanishiga aziz obunachilar, ot anjomlarda mana egarlardan boshlaymiz. Ko'rib turganingizdek, hozir 50 ta, 40 ta egarimiz bor. Egarlarimiz har xil. Chexollangani bor mana. Mana 5 chexol. Paylangan egarlar, mana ko'rib turganingizdek, 2 marta paylangan. Yog'ochi qora toldan bo'lgan. Razmerlari 17, 18, 19 razmerlar bor. Egarimizning narxi 1 million 200 ming kelishtirib beramiz. Qo'shni viloyatga dastavka xizmati bor. Dastavka xizmati pulli bo'ladi aziz obunachilar. Telefon qilib murojaat qilasizlar, joyiga qarab chiqaraveramiz. Taksilarimiz bor. Qo'shni viloyatlarga chiqaramiz. Egarimizni hozir mana qizil rangi ham bor. Mana ko'rib turganingizdek, qizil rangga bo'yalganmiz. Buni ham narxi 1 million 200 ming universal egar. Ko'pchilikka savol bo'ladi, qarchig'ayli otlarga qanday egar qo'ysak bo'ladi deyishadi. Egarimiz agar bizdan egar olgan bo'lsangiz, to'g'ri kelmagan bo'lsa, misol egarlar endi 5-6 xil razmerlari bor. To'g'ri kelmagan bo'lsa, bir hafta ichida almashtirib beramiz. Katta kichik razmeriga almashtirib beraman. Xoh u chexollangan bo'lsin, xoh chexolsiz bo'lsin. Endi mana chexollangan egarlarimizni ko'rsatamiz. Chexollangan egarlar kojenli. Buni narxi 1 million 800 ming kelishtirib beramiz. Kelishadigan joyi bor. Mana ko'rib turganingizdek, ichki qismi qora rangda, mana bunisi qizil rangda. Bu ham koja, kojadan chexol qilingan. Narxi 1 million 800 kelishtirib beramiz. Bu egarlar. Mana toylarga bo'laydigan juganlarimiz o'rtacha, mayda. Ko'pchilik mana qizil jugan yapti. Bu kichkinaroqidan yasaganmiz. Narxi 220 ming. Tepadagi telpaklarimiz 100 mingdan. Sifatli telpaklar, har xil rangi bor. Mana ko'rib turibsiz, bir 30 ta, 20 ta telpaklarimiz bor. Kelishtirib beramiz. Xo'p, mana bu tomonda qizil rangi bor. Juganlarimiz 250 ming, qizili 250 ming so'm. Mana bu yerda arzonroqlari 160 ming. Har xil juganlarimiz bor. Mana yerda yasama uloqimiz bor. Buni narxi 850 ming ichida qum solinadi. Gidete 40 kilo atrofigacha og'irligi bo'ladi. Keyin bizda mana bunday chiroyli kompleklarimiz, mana bunday chiroyli kompleklarimiz 1 million 700 ming. Buni to'rt xil rangi bor. Zelenli rangi bor. Bu kojadan yasalgan chilgi jahaldiri. Mana bu tomonda sariq rangi bor. Mana ko'rishingiz mumkin sariq rangi. Va mana bu yerda qizil rangi bor. Kimga kerak bo'lsa, mana shunda kompleklar yig'ib beramiz. Bizda keyin mana yerda noqtalar. Noqtalarimiz bu 85 ming. Bu qalin yasalgan 55 ming so'mdan 600 ming so'mgacha bizda ot noqta bor. Endi ko'pchilik so'raydi, ot noqta 600 ming so'mligi qanaqa? U kojadan yasalgan bo'ladi, kojinli. U zakazga chiqadi. Bizda mana hozir kumush kompleksimiz bor. Chexollangan egar, terlatma, tortqi,
Ayıl tortqa ipleri. Uzangi ip. Uzangi temirli bo'ladi. Tuyoq zashitnik va yopinchiq. Otning bo'yniga galastik mana. Galastik. Kumush jugan originaldan mana. Kumush pushton. Ayıl. Otning ko'krak fartugi. Fartugi ham ichida bo'ladi. Xo'p. Keyin chilgi jahaldiriq. 13'te narsa kampilek, kumush kampilekimiz bu hozir yoyilgan holida tushuntirib berdim. Buni narxi bo'lgan narxi 6,5 million so'm. Mana shu hamma narsasi ichida. Egari to'g'ri kelmasa almashtirib beramiz bir hafta ichida. Shart shu, bir hafta ichida, lekin universal. Men hozir ko'pchilik Polshadan ot olib kelyapti. Chetdan otlar kelyapti. Otlar sal qalin, yo'g'on bo'lganligi uchun 18 egar sal torli qilganida 19 ga almashtirib beramiz. Mana ajoyib galastigimiz ham shu kampilekning ichida. Narxi 6,5 million so'm bo'ladi. Bu kumush kampilek original. Agar kimda egarsiz kerak bo'lsa, ekranda ko'rinib turgan telefon raqamlarga murojaat qilsalar, mana u juganni o'zi, chilgi jahaldirig'ini o'zini ham telefon qilib kelishtirib beramiz. Bizda keyin mana yerda sariq kampileklarimiz bor. Sariq kampilegimizning ichida azizlar mana sariq qamchin, chilgi jahaldiriq, bo'yniga galastik va jugan, ikkita ayil pushtoni bor mana, kojinli. Mana buni ham to'g'alari latum. Buni egari xudo xolasa chexoldan chiqadi. Buni narxini 650 dollarga polni kampilek, sariq kampilek qilib yig'ib beramiz. Xuddi shunday ayil pushtonlari, yopinchiqlari, kumush kampilekda yig'ib beramiz. Hozir buni egari chexoldan xudo xolasa bir hafta 10 kunlarda chiqadi. Keyin bizda mana pasta to'qimlari bor. Mana to'qimlarni ko'ringlar. 750 ming kojinli to'qim. Kamida 50 ta bor. Hozir bu bir tomonda, hozir narigi tomonni ham ko'rsatamiz. 750 ming mana bittasini olib ko'rsataman hozir. Mana endi to'qim. Yostiqchasi bilan birga buni kiygizi qora kiygiz qo'yilgan. Mana tagi qora. Buni videomiz davomida ko'ringlar. Oxirida biz hozir oq kiygizli to'qimlardan ham ko'rsatamiz. Mana u narxi 750 ming bu koja bu. Buni ham kelishtirib beramiz. Dastlabkamiz bor. Telefon qilib murojaat qilinglar, joyga qarab chiqaraveramiz. Endi mana ko'rib turganingizdek, mana qora, zelyonli, qizil to'qimlar. Bularning narxi 1 million 700 ming to'qimning o'zi. Keyin buni yostiqchasi mana o'zi ko'rinyapti, mana qalinligi juda qalin. Bu yostiqcha sotuvda yo'q. Bu o'zimiz yasaganmiz. Juda qalin yasalgan. Shu yostiqchasi bilan kampilek 750 ming, 1 million 700 ming. Kampilek mana shuni o'zi 1 million 700 ming yostiqchasi bilan birga. Yostiqchasi qalin, bu preslangan, qo'lda yasalgan bu. Yostiqchasi bilan birga 1 million 700 ming bo'ladi. Bizda keyin mana sportivniy egarimiz bor. Sportivni egar 1000 dollar deyapmiz, kelishtirib beramiz. Buni kampilegi bor ichida, yangi egarimiz. Kumush jugan Adelniga bor mana, original 100 dollar. Kumush juganimiz temiri sariq. Bu 100 dollar turadi. İkinci juganimiz esa mana. Buni temiri oq. Buni narxi 850 ming. Mana shu yerning o'zida mana temiri sarig'i bor, temiri oqi bor. Klientlar telefon qiladi, bu jugan 100 dollar ekan. Bozorda ko'rdik 850 ming deyapti. 800 ga berarkan u bu degan klientlar, obunachilarimiz bor. Shular adashib qo'yishadi. Mana uni ham biz ham beramiz. 800 ming qilib beramiz bo'lgan narxi. A bunisi esa bo'lgan narxi 100 dollar. Buni temiri sariq. Kojinli juganimiz bor mana 500 ming kojadan qilingan. Bu boshqacha jugan. Buni mana temirlari sariq bu ham, latum zanglamaydi. Endi mana ikkinchi xonamizga o'tamiz. İkinci xonada ko'rib turganingizdek yana to'qim. To'qimlar juda ko'p. Mana yerda mana hozir ko'rdingiz, pastda ham. Mana yerda uju oq kigizda mana. Kigizining rangi oq. Bularning narxi 1 million 700 ming. Usti ochig'i bor. Hozir mana yerda ko'rsatamiz. Usti ochiqlari bor. Usti yopig'i bor. To'qimlar har xil mana, svet baxmalli, zelyonli, har xil ranglari bor. Ko'k, sariq ranglari bor. Xo'p, narigi tomondan ko'rsatib o'taman bir boshdan.
Mana bu tokumlar dermantin. Bu kocamız, bu dermantin. Bunun narxi 550 min. Keliştirib beramiz. Mana bizda ham bor. 550 min keliştirib beramiz. Keyin bizda 350 min so'mligi bor, baxmalli. Qizil, mana qora, ko'k ranglari bor. Mana yostiqchasi bor. Endi suvenir egarlarimiz bor, agar kimga kerak bo'lsa, mana shunday suvenir egarchalarimiz ham bor. Keyin mana bu tomonda ayillar. Ayillardan ham agar kerak bo'lsa optimga ayillarni o'zim yasayman. Mana bu ton pastda ham 100 ta 200 ta ayillarimiz bor. Buni ham kelishtirib beramiz. Optim narxi telefon qilib murojaat qilsalar kelishtirib beramiz. Katta ayillar 150 ming, 180 ming, maydalari 100 mingdan mana. Maydalari 100 ming. Mana otning bo'yniga galastik. Mana otning bo'yniga galastik 100 ming so'm. Juda chiroyli, juda mustahkam. Zo'r, sifati yaxshisi. Xo'p, mana bu tomonda esa yopinchiqlarimiz, plashovka yopinchiq. Narxi 400 ming so'm, suv o'tkazmaydi. Bu plashovka yopinchig'imizni mana tagida qorni yo'g'idan. Mana bular esa 350 ming. Buni 5-6 xil ranglari bor. Buni ham kelishtirib beramiz. Keyin otni laqablari yozilgan mana Fartuk. Ko'pchilik so'raydi. Mana u Fartuk, mana ko'ringlar. 350 ming bilan mana shunda yozib beramiz. Kimga kerak bo'lsa telefon qilib murojaat qiling. Otni laqabini qo'yib, bayroqlarni qo'yib chiroyli qilib beramiz. Keyin bizda azizlar mana tuyoq zashniklar bor 100 mingdan. Tuyoq zashniklar. Yopinchiqlarimiz mana qorinli yopinchiqlar. Hozir qornini ochib ko'rsatamiz. Mana qornini tagidan qo'yadiganlar bor. Ular 400 ming, 450 mingga chiqadi mana. Qornini tagidan mana unda yopadiganlari bor. Bular 400 mingdan. Plashovkalisi bor, bu 450 ming. Mana. Hozir ochib ko'rsatamiz. Mana, mana ko'kragida yopadigani, mana bunisi qornini tagidan. Bu 450 ming. Suv o'tkazmaydi, uzangi joyi ochilgan. Kimga kerak bo'lsa, telefon qilib murojaat qilasizlar. Ichida astari ham bor mana. Etiklarimiz bor mana. Etiklar Mustang etiklar 550 ming bo'lgan narxi. 550 ming. Mana bu etigimiz esa narxi 850 ming kelishtirib beramiz. Azizlar, uzangilarimiz bor, sariq uzangi. Uzangilarimiz sariqlar 350 ming, 500 ming uzangini 3 xili bor. Sariq, latum. Og'iri bor. 500 mingdan kilosi og'ir. Kimga kerak bo'lsa mana shu latum, chista latum kelishtirib beramiz. Endi otni bo'yniga galastik o'zimiz yasayapmiz buni. Qo'lbola. Qo'lbola narxi 150 ming. Kim buni Qozog'istondan kelgani bor. Mana. Mana shundan kelgani bor. Buni narxi 200 ming. Bu sal endi agar kimga kerak bo'lsa 200 ming. Mana shu Qozog'istondan kelgan nimamiz. Aziz obunachilar, mana ko'rsatmagan anjomlarimiz bo'lsa, telefon qilib murojaat qilinglar. Yasab tayyorlab berishga harakat qilamiz. Sog'-salomat bo'linglar. Sizga ham rahmat, Sayfulla. O'z ko'pkarimizda mana boshlanish arafasida. Endi anjomlar kerak bo'lsa, mana Sayfulla ukamizga telefon qilaverasizlar. Bizni ko'rib olayotgan akalar, ukalar, otga nima kerak bo'lsa, shu Sayfullani magazinda hammasi topiladi. Dastavka ham qilib jo'natib ham beradi, yasab ham beradi aytganlaringizdek. Sayfulla, sizga ham kattakon rahmat. Mayli, salomat. Ishlaringizga rivoj.